Dostlar, videoyu bu işte oldu. Sizlerden bir tanesini iltimos sorup olmak istedim. Hullah dostlar. Kısası, iltimos dostlar. Kanalımızı yok bunu bu koyla. Bu kokya mehnetlerimizin hemen çok olum oldu. İltimos dostlar. Şuna patsa ki pati. Sizlerden arkasını urt taşıyla, boz taşıyla. Bak karakol çıkın. Bir şey yok koyla. Dostlar, elbette kanal kutu kolamam. Elbette obunu bu koyla. Kanalda videoya merhamet. Wow, cidden nazik adam oldum. Wow, kuşayan soğuk koyan durdu. Lekin ben bu all over dust'da mazıkla fiyatıp adam oldum. Mayla, kuşada kalmaz yaxşı mı ki ne? Benim ki yaxşı çünkü mayla. Daryolar, sular cidden tınlık okmakta. Hani kuşada ne makul? Opa, Frost. Frost bird yani. Sizlar karoch ishlar qilishing mohirona o'rgatilar. Albatta raqiblar bunda cho'chib, yengilishingiz zarur. To'da, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yasin, yaxshi yotdingizmi? Froz yaxshi dam oldingizmi? Tuzsiz? Ha, yaxshi dam oldim. Askarlarga o'rgatdingizmi qanday qurish kerakligini? Ha, yaxshi. Shunda quvvat ekan bas. Ha, va qimmatda qarang, 500 tangadan olgan qar bitasi. Ishi. Uşa uşa bakvat ha. Anu kılıç yaxşı mı? Yaxşı hizmet qoydunuz sizə? Da da vəşi. Dəhşət qızdı görmüş. Da da. Qorunuz açmazmı çıxıb? Anu ağa qorunuz açmasa ovqat top gətirib verəmə. Yo yo, hamısı yaxşı. Nonsta qoyub gəlmə. Da, mən tanışkanımız ekan, proy bopdu baru. Bitdi də proy ötüb getdi. Ha, mal. Sizə omad proz. Davay, gazın bolsa. Boy, momo bolsa özüm gəldim. Hop. Opa. Qaraçı əskərlər. Boy, xoş. Ön, ha, bu tikim uzama. Qan yaqırıb var içi. Uzu. Uzu. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzu, tuzumisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Uz qandaysiz? Yaxshi. Sog'man. Uzu, nimalar bilan bandsiz? Uylar qurtdashasizmi? Yoki ikkita yo'qib qo'ydingizmi? Siz ham bilasiz, shahrimizda ko'p aholi ko'chib kelmoqda. Shuning uchun aholiga uy joy ta'minotini albatta yetkazib berish muammosi bor. Albatta o'zim qurib berishga niyat qildim. O, gap. O, demak, shaharimiz ustasi qayerda? Usta dam olyaptimikan? Siz shunday. Zorrağı kızım cevap ver var. Çünkü kızım kurin geldi. Mali. Ya bu. Demek ki nasıl kuş yakışı kurarken sen. Vav. Üyden karıyla başı zor çok kurarken kez. Hani bu uyu kanak çıkıp. Vav. Bu uyu kurman bitirip olsun. Koyulayken. Gezinde basın. Korni soğuk. Şikayetleniyor mu? Ya karın tok nombor. Böyle. Karıcı. Kızı bugün bize bilseyiz gerek. Karıcı pazarga borçumuz gerek. O zaman otla hop geliş gerek. Sileceğim. Tayarlanıp durun. Uyu kurup tayarlak koyun. De. Ozu. Bo'ldi albatta. Akangiz gelmay tiqmoying. Iltimos, hozir men gaplashdim, sizni chiqib qopdi-da. Ha, hop, hop aytib qo'yman albatta. Hop, mayli. Xo'sh. Aha, hop, mayli. Opa, ha, o'qituvchilarimiz ham yaxshimi? Ha, menimcha yaxshi. Qani, assalomu alaykum. Opajon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, Yasin? Do'stlar, sizlarga men Mr. B kanalini tavsiya qilmoqchiman. Do'stlar, bu kanalda juda ham qiziqarli video o'yinlar chiqadi. Ya'ni Minecraft, Call of Duty, Kubom, juda ham qiziqarli, to'g'rimi? Free Fire bizlar xohlagan o'yinlardan topiladi. Albatta, o'ylashlar mumkin. Ularni videoroliklarda ular bitta emas. Ularni komandasiga qo'shilish uchun nima qilish kerak? Buni ko'ra juda ham oson. Uning uchun biz birinchi bo'lib navbatda opisaniyadan ularni kanalga o'tamiz. Va podpisiyasi kanalga bosib turib, karakolchikni fesiga yo'q qo'yamiz. Bu menimcha hammani qo'ldan keladi. Keyin esa nima qilamiz? Keyin xohlagan bitta videorolikimizni opisaniyasiga o'tamiz. Hop, mana videorolikka kiramiz va bu yerdan meni kanali komandangizga oling deb yozib qo'yamiz. Mana meni komandangizga oling. Hamma yozsin. Qancha ko'p yozsangiz, imkoniyatingiz shuncha ko'p. Albatta, ular buni tekshiradilar. Va bu yerdan Mr. B kanalga o'tasizlar va u yerda mazza qilib o'yinlar o'ynaysizlar albatta. Mr. B'ning o'zlari bilan har xil seriallar olasizlar. Ha, do'stlar, men o'ylab qoldim. Kelinglar shu kanalda 1400 obunachiga yig'ib yuboramiz. Ya'ni harakat qilamiz. Hammamiz o'tamiz, poddержка qilamiz. Menimcha kuchimiz yetadi, to'g'rimi? 1400 ta qilamiz. Xolos. Qanunda do'stlar, hammamiz o'tamiz. 1400 ta Mr. B kanalida yetkazamiz. Qanunda videoga davom etamiz. Ha, yaxshiman. Narsalar sotyapsizlarmi? O, siz rediska ham sotarkansiz. Ha, men rediska ham sotaman. Gap yo'q. Bu ukamizachi. Ukamizdan qo'lda boltlari bor ekan. Mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yasin, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. O'kaysiz. Kartoshka qanaqadir piroglar sotarkansiz? Ha, shunaqa narsalar sotaman. Yasin, o'zingiz yaxshimisiz?
Ha, yaxshi, rahmat. U buradan so'ramay qo'ya qoluvdim uje. Endan xijolat qolma. Yaxshi. Mana uje bizani davlatimiz kimgina davlatimizda ham bir o'tdi. Ya'ni ancha rivojlanib ham qo'ydik. Usta javob berilgandi-yu, lekin mana turib usta baribir usta mendan javob kutdi hammaylar. Xo'p, ana anchagina rivojlanib qoldi qishlog'imizda. Bugun biz xudo xolasa nima qilishimiz kerak? Ha, ikkinchi Lanselot bilan assalomu alaykum apanu. Xo'p, Lanselot. Lanselotdan xafa bo'lib qolgandir, mana Frost o'zi kelgandan keyin bila-bila assalomu alaykum yo'q ketdi. Assalomu alaykum Lanselot, otajon yaxshimisiz? Ha, o'g'lim yaxshiman. O'zing yaxshimisan? Yaxshi dam oldingmi? Ha, otajon yaxshiman. Ota ko'rasizmi, bu Frozimizni, ya'ni o'zimizdan o'tgan qonimizni qarang, dars o'tdi. Ha, ko'rdim. Anchagina baquvvat ekan. Froz menga juda ham yoqib qoldi. Ancha yaxshi, ham kuchli baquvvat ekan. Ha. Judayam yaxshi. Nisa faqat sal ko'ngli bo'shroq. Xafa qilib qo'ymang. Xo'p, muzika ko'rinib turibdi. Lekin ancha baquvvat ekan. Ha, shunaqa. Ham o'zoga juda ham qoyil qoldim. O'zo juda ham mehnatkash ekan. Uylarni qurib tashlayapti. Ha, o'zo juda ham zo'r. Ha, bugunga qanaqa rejalar bor? Xullas, bugun o'zing ham bilganingdek ot olib kelishimiz kerak, chunki endi bizga tez-tez borib kelishimiz kerak, ham tikuvchi olib kelishimiz kerak. Bugungi shunaqa. Ha, tushunarli. Demak, bugun rahmat kattakon. O'zim uydim. Froz, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Froz, yaxshimisan? Iloji bo'lsa boru, bugun o'zini nimadir qidirib turibdi shekilli. Mayli. Karuchi, bugun ot olib kelishimiz kerak de. Ha, qayerdan olib kelamiz? Bozordan olib kelamiz. Ani agar qissa shu vaqtingiz bor-a? Vaqtingiz borib kelishga. Ha, bemalol vaqtim bor. Mayli, unda men hozir ko'rdim, to'yqizib olib tursa yomon qornim ochdi, to'g'ri tushunasiz, mayli. Keyin xudo xolasi borib kelamiz, ot olib kelamiz, keyin o'sha yerda bir bolalarga olib kelamiz. Mayli, tikuvchi ham olib kelish kerak. Ha, mayli, Frost brat javob olasiz. Aha, men qornim to'yqizib olay. Yo'q, yomg'ir deg, ya bo'lishi mumkin emas. O'zi bizani qitada yomg'ir tez yonib turadi. Xo'p, ovqat yeyish uchun sotib olishimiz kerak. Albatta, menga tekin yerashadi, chunki menga tekin. Ye boy. Mana unda qornni ham to'yg'izib olamiz. Ozo yuring tezroq. Borib mazza qilib bir-birimizga latiflayotgan bo'lamiz. Karuchi, o'zi o'lakan yomon bo'ldi deb baribir akangizga kelmagani. Tushunsam kerak endi. Qishloqda ham qo'riqlashga odam kerak. Qishloq ham yolg'iz qolgan shu uchun. Da, to'g'ri. Qishloqni ham abi qo'riqlab turish kerak deydi kimdir. Bir tomondan akasi to'g'ri ham ish qildi deyman deb. Chunki bab qishloqni kimdir qo'riqlash kerak. To'g'ri, nasi ko'ra, yur, oyog'im og'rib ketdi-ku. Aslida ham o'zi Frost, akam Frost juda ham erinchoq odam bo'lsa kerak. A, yo'q. Amma u qaray qish kelib qoldi qishloqlarga. Yaxshi. Karuchi, kommunizm maqtarib beribsizmi? Mayli, yuring, bo'ldi, chalg'amaylik. Mushuk bo'ling, davay, keling. Tamom, maqtashimiz kerak-da. Mayli, davay, keling tezroq. Yuring, hozir bizda o'zi vaqtganda. Tag'in ehtiyot bo'ling. Qaray, ujmon bitdi. Normal qishloqlarga kelib qolding. Kuchli, odamlar kuchaygan. Xo'p, kelinchi, u otlarni ko'rayotgandayman. Otlarni ko'rayotgandayman. Qani olsa biz ham shunday uylar quramiz hali. Vau, qarang otlar. Ot, vau, qaysi biri yoqdi? Qaysi biri yoqdi? Ot o'gan ekan-ku, to'ting, qaysi biri? Mana bu ot yoqdi. A, menga esa oqi yoqdi, oyoqda de oqi chiroyli ekan, vau. Mana bu ot juda ham chiroyli ekan. A, rosa ham chiroyli. Voy, al antilim botdi. Qarang. Nima botdi? Vau, to'ting. Bu narsa menga nimadir eslatotdi. Qo'ydi, botdi. Ozo yordam beramizmi? Ozo. E'tibor bering, orqasida ikkita odam qizil qoraya, to'g'rimi? Sochi. Ha. Bitta gap aytaymi? Bitta gap aytaymi? Ayting. Mani ham otamni xuddi shunaqa qilib o'ldirgan. Asos uchun ko'rib qolmasan. Yo'q. Ozo. Ha. Ikkitasini tinchlik, tez. Orqasida ikkita boru, otib chinchinlamay. Ishonamasiga. Mana dedi. Bizga qara otdi. Bekin oling. Oting. Qo'y, yuda. Bittasini yo'qoting. O jinni bo'lib qolgandir. Davay. Bu yo'qting bir. Voy, bekni. O'ldiring. Malades, gap yo'q. Malades. Bo'ldi. To'ting. Qo'zingni ko'ramiz-da. Xo'p, qani. Aylanib qani. Qani. Yaramas. To'xta. Yaramas. Yaramas. Nima qilar? Senlar kimsanlar? To'xta. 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 Sen kimsan? Nega meni askarlarimni o'ldirding? Sen o'zing kimsan? Yaramas. Yaramas. Nega tegma? Nega?
Bu odamdan nima xohlayapsan? U menga qarzini bersin. Qanaqa qarz? U mendan qarz olgan. Yaramas, qarzing bo'lsin ekan deb majburlayapsan. Meni urma, men seni dadangni chiqaraman. Meni otamni kimligini bilasanmi? Ya otangni ham qo'limni qo'yganman, maylimi? Bu yer shahar, ya'ni qishloq. Bu yerda aqlliligini kimsan? Tur yo'qol bu yerdan, tur yo'qol. Qani qaytib kelaman. Tur yo'qol. Yaramas, urib qo'yda uraman. Tur yo'qol. Qani qaytaman. Yo'q, qol bu yerdan. Ya, tur yo'qol. O'zingiz yaxshimisiz? O'zi. Men sog'man, men sog'man. Shok, shok. Ha, bo'ldi. Bo'mish ekan-ku, bo'mish. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Rahmat sizga ko'rdim. Meni qutqarib qoldingiz. Nega sizni qutqardim? Bular meni hozir o'ldirishardi. Ah, yo'g'i. Mayli, sizni qutqarganimdan xursandman. Menga juda ham qiziqdi. Nega pullar sizni bunchalik yomon ko'rishadi? Xullas, men bulardan qarz olgandim, ammo qarzimni qaytarib bera olmayapman. Ha, tushunarli, tushunarli. O'zi yaxshi. Yaxshi keling o'zim. O'zi qarang, xuddi shunaqa voqea mani yoshligimda ham bo'lganda, xuddi shu bo'mish o'rinda mani otam bo'lganda-da. Ular otam o'ldirish ulgurganda mani hozir yordam berib qoldim bu bo'mishga. Lekin oldin men yordam bera olmaganman otamga. O'shancha hozir yordam ber. Bo'lmasa menga farq yo'q, o'lib ketursin. To'g'risi, lekin hozir o'shancha. Ha, keyin hisob ko'ringlar. Men bu otlar siznikimi? Ha, bu otlar meniki. Ha. Xullas, o'sha otlaringizdan berib turolmaysizmi? Pulni beraman. O'yin, umuman pulingiz kerak emas. Siz meni jonimni qutqarib qoldingiz. Men sizga ularni butunlay tekinga beraman. Tekinga? Juda ham xursand qilib yubordingiz. Rostdan tekingami? Ha, tekinga. Nechta olsak bo'ladi? Xohlaganingiz. Yo'q, rahmat. Ikkita bera olasizmi? Ikkita. Ha, bemalol. O'zi. Bizaga otlarni tekiga berishyapti. Qutqarib qo'yganimiz uchun. Voy, Rostam, omadni qarang qanaqaligini. Vau, yes. Qarochi, sizga qanaqasi? Sizga qanaqasi? Menga o'sha ser qanaqarang? Jigaringdi, jigaring. Jigaring. Ha, bo'ldi. Menga oqlayapti-da. Davay, bo'ldi. Unda hozir so'ray olaychi. Anaqa, bizagacha bitta jigaring, bitta oqiniqib bera olasizmi? Albatta beraman hozir. Aha, xo'p, kutib turamiz. Men buni sizga sovg'a qilmoqchi edim. Qani, nimani? U Rostammi? Diamantdan qilingan. Ha, bu meni boru yo'g'im. Bu siz meni qutqarib qolganingiz uchun. Voy, rahmat. Mana bo'ldi. İpi berdingiz-a? Ha, o'rtog'ingizga berdim. Ha, mayli. Ye bo'y. Bo'ldi, ana endi o'zi otlarni olib ketaveramiz. Ketdi. Voy, juda azir bo'ldi, boru tekinga ikkita otlagan bo'ldi. Juda qarang, qarang, mana otim oq ekan-da, sizniki jigaring ekan, azirda otlarimiz. Ha, tirsa bilish qoldi. Ha, ana endi qarang, endi zo'r narsa ko'rsatdingmi, qani, bo'lgachi, bilasizmi, biz hozir gaplashib bo'ldik-ku, o'shani qarang nima bo'lganini ko'rsataman sizga. Opa, qarang. Op, qarang. Mana, diamantingizni menga podarka qildi. Mana ko'rdingizmi qanaqa? Qani, opa, mana mashin mana otib, oq, qani bo'sh, o'ziga tushib turibdi. De, lekin vaqti zo'r bo'ldi, boru, shuncha odamlar qutqarib turish kerak, hamma odamlarga yaxshilik qilish kerak. Demak, bundan ma'nodan ma'no shuki, ya'ni qissadan qissa shuki, yaxshilik qilsangiz sizga qaytadi. O'sha uchun doim yaxshilik bilan yashash kerak, to'g'rimi, to'g'ri? Ketdi, yuring bo'ldi. Siz ustasiz, hamad, to'dan keling, chiqa qolaylik, balkim tezroq yurarmiz. Balkim emas, aniq. Keling, qani, poyga to'day, 1, 2, 3, ketdi! Qanaqa? Yuring, davay, yuring. Malaka tez. Frost ham, voy, malaka sakrashni qarang. Opa, qorin. Do'stlar, turing. O'y, mana bitta sal qoldi. Bichki chimizdan qoldi. Ketdi. Yuring, adam, mana ki tezroq ekan. Oqda o'zim jononim. Jononim. Ha, yuring bo'ldi. Uyga to'laylik. Kela qoling o'zi. Mana kech ko'rinam bo'lib qoldi. Qishloqda ham yaqinlar, to'y shahar yo'q. Nima? Tezlashing. Nima bo'lyapti? Tushmadim. Tutun. Tutun? Tutun? Çünkü? Yok. Nima? Çünkü? Çünkü? Kanı? Nima? Yok. Nima?
yon yaptı, kışlık yon yaptı, şehir yon yaptı. Ne mi deyişken? Kop karlı, karlı mı? Bolmuş. Yaramaz. Yaramazlar. Pişirirler. Yani bu taşlayman yaramazlar. Kimdi boylayız bularını? Benimce. Anu yaramaz bolsa gerek. Pazarda yaramaz. Ne mi? Yok, yok. Yok. Bol. Askerler, askerler. Tirik misiniz? Tirik misiniz? Ölüptü. Ölüptü. Yok. Yok. Bolşu mümkün olmaz. Ölüler onu yaptı. Ay nige nige hır ölüptü ne mi rahatlıyorlar yok ne buluş gerek emas ay ulu ay oğlum oğlum kü yaptı satuvçu turinglar yok turinglar turinglar onu uçur gerek uçur gerek su gerek su uçur ne mi ballo uçur ulan buldu. Yok uzun, şaşmayın uzun, şaşmayın. Bana bu arada çocuk kuşumuz etmedi. Biz yoldan gelip. Demek etmiyor. Ana yerde su var. Uzun. O damlar ulup tuttu. Ne gel? Yok. Yok, Lancelot. Lancelot. Ne mi? Lancelot. Yok. Lancelot hamaylı. Aken. Ama ki. Frost. Frost qayerdasan? Frost toğa. Ay, akangizni qidiring. Aka. Frost asalni portlatishdi yarmini. Yo'g'i? Yo'q. Yaramaslar, men sizlarni bittalab qirib tashlayman. Hali shunaqami? Yaramaslar, Frost. Frostni ko'rmadingizmi? Yo'q. Frost nega xir? Nega? Ularni mato ocholaman. Hali men ocholaman. Yo'q, o'ldirgan bo'lishlar kerak emas. Yo'q, o'zingni bos. O'zi hali o'ldirgan bo'lish kerak emas ularni. Yomg'ir ham tushmaydi. Nega? Hamali. Lancelot ham olib ketishibdi. Uf, o'zi. Yo'q. Uni gaplar esingdami? Hali men sizlarga ko'rsataman degan edi. Menimcha u gapida turdi. U gapida turdi menimcha. Akan deb qasos oldi. Qalanlar ko'radi. O'zi. Biz ko'radi deyapmiz-ku. Ammo bizda askar ham yo'q, boshqa odam ham yo'q. Hozir faqat ikkimiz. Faqatgina ikkimiz. O'zi, voy esing. Sizlarga yordam kerak. Ha. O'zi. To'g'risini aytaman. Bizda na askar bor, na tuzuroqqa qurollasqan xalq aslaha bor. Hozir nima qilishni ham bilmayman. Sizda fikr bormi? Hozir o'rsinda menda ham fikrlar tugadi. Qasr yo'q. Qasrimiz ham yo'q. Uyimiz ham yo'q. Xo'sh, unda hozir ularni qayerdaligini kimdandir surishtirishimiz kerak. Ha, yuringda. Ana bu yerda do'konchilardan so'raylik, balki ular tegishmagandir. Do'konchilar bor edi-ku. O'shalardan so'rab ko'ramiz. Keling, o'zi keling. Bo'ldi. Sotuvchi yaxshimisiz? Nima? Siz tirikmisiz? Ha, men tirikman. Akalarimni qayerga olib ketdim? Akalaringizni yaramas lord olib ketdi. Lord? Hay, tanidim va esladim. Uni shahar qayerda? Uniga shahar shu yerdan to'g'riga borasiz va chapga burilasiz va qaylishdan o'ngga. Ha, bo'ldi, tushunib. O'zi chiqur. Yaramas. Hali ularni men o'z qo'llarim bilan qirib tashlayman. O'zini bosganingiz yaxshi, chunki ularni hozir ularda askar bo'lishi mumkin. Bizda askarlar yo'q. Yo'q, baribir. Nima bo'lsa ham men ularga ko'rsatib qo'yaman. O'zi tezlashirik. O'zi faqat sizdan so'rayman. Men to'xtatib qo'yman. Hozir men ularni topsam o'ldiraman. Nechta boshdan qatgan. Faqat qanaqa ishlatib ish qilganimiz yaxshi. Yo'q, to'xtatmayman meni. Bo'ldi, hozir azgincha qoldi. Voy, ana topdim ularni. Sekinroq. Qo'y, sekin. Ana, nega sekin? Qani, ol nima? Ko'ryapsizmi, bu yerda Lancelot bor. Lancelot. Tutungan odamni ular o'ziga olib, albatta qiramiz. Albatta Lancelot. Shu nima? To'xtang, azgincha daraxtlardan kesaylik. Daraxt kesin. Men ularni askarlarni ko'rolayotganim yo'q. Nechta ekani? Men ular Lena, hop.
Menga blok daraxt bo'ldi. Yaxshi. Hop. Farzni qo'rqmas, qo'rqmasa tepon. Buzamiz. Bo'l ko'rib qolishmaydi. Qani? Nima? Ularda butun boshli to'daku. Bu yerda shunday saf bilan turishibdi. Puh, bular nechta bo'lsa ham, hozir hammasini qirib tashlayman. Yaramaslarni. O'zi, men bilamisiz? O'zi, o'zi. Meni kechiring. Nega? Nega?